Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Bobur Ro'ziyev. Bugun sho't fakturamizni Dedux saytiga kiritish ko'rib o'tamiz. Buning uchun mana bizda do'stlar spetifikatsiya bor. Bu orqali biz hisob fakturani kiritishni ko'rib o'tamiz. Hop, shartnomamiz bor. Bu shartnomadan biz mana Dedux saytida kirganmiz. Bu bizda birinchi shartnoma va birinchi hisob faktura. Hop, bugungi sana bilan shartnomani raqami ham 1. Faqatgina shartnomani sanasini ko'rib olishimiz kerak do'stlar. Shartnoma 15-yanvarda. Demak, bu joyda 15-yanvardagi shartnoma kiriladi. Hop, hamda endeks to'lovchi bo'lsa agarda bu endeks to'lovchini kodini kiritishimiz kerak bo'ladi. Uni biz mana bu joydagi rekvizitimizdan olamiz do'stlar. Hamda bu joyga qo'yamiz. Kontragentimizni do'stlar INN orqali biz to'ldirsak bo'ladi. INN'imizni kiritamiz va to'ldirishni bosamiz. Bizda to'ldirildi. Ba'zi bir joylar hamda bizda endeks to'lovchi bo'ladigan bo'lsa, endeks to'lovchini ham kiritishimiz kerak bo'ladi. Bu joyda endeks to'lovchisi emas. Hop. Shuni hisobiga bu joyda buni to'ldirilmaydi va bu joyda mana plus bosiladi. Hamda mahsulot nomiga biz do'stlar mana bu spetifikatsiyamizdagi bor narsani kiritib o'tishimiz kerak bo'ladi. O'lchov birligini do'stlar ko'rib o'tamiz. Tonnada. Miqdorni kirgizamiz do'stlar. Nol 650. Bitta donaga narxini yozamiz. Bu joyda do'stlar Ctrl Enter kirmas ekan, o'shani hisobiga biz endi buni 6 million 540 ming so'm qilib kiritishimiz kerak bo'ladi. Hop, do'stlar bizda bir tonnasiga 6 million 540 ming so'm yetkazib berish narxi mana bu joyda o'zi avtomat ravishda yoziladi. Hop. Keyingisiga yozamiz do'stlar. Hamda uni miqdorini kiritib o'tishimiz kerak bo'ladi.
Bunun narxini ham ko'rib o'tamiz. Milyon 925.000 narxi. Hop. Yetkazib berish narxi avtomat ravishda chiqadi do'stlar. Hop, do'stlar, hozir biz endi summasini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Endi summasi bizda 637.650. 637.650. Ha, endi stavka qo'yish esimizdan chiqdi do'stlar. O'zi endi stavkani qo'yganimizda bizda avtomat ravishda to'ladi. To'g'ri. Hop. Davlingiz raqamini do'stlar biz tashqi manbadan olamiz hozir. Davlingiz raqamimiz do'stlar bizda 26. Sanasini kiritishimiz kerak do'stlar. 16-yanvar do'stlar bizda oluvchining ismi familiyasini do'stlar biz yozishimiz kerak. Biz do'stlar o'sha rahbarini o'ziga yozganimiz uchun rahbar rasmini olamiz. Biz do'stlar hamma hujjatlarni kiritib bo'ldik hozir. Endi to'lovchi bo'ladigan bo'lsa, endi to'lovchini kiritdik. Hamda mahsulotlarimizni kiritdik. Va ma'lumot saqlab qolishni bosamiz. Hujjat ko'rsatishni bosamiz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, bizda ActivePay robot bilan birga do'stlar tizimda hozir sekinlik bo'lmoqda. Buni qayta to'ldirmaymiz degan umiddaman va qayta to'ldirar ekanmiz do'stlar. Bu joyda bizda hujjatimizni qayta kiritishimiz kerak. Bu yaxshi emas. Sababi yopish tugmasi yo'q. Orqaga qaytish tugmasini bosganingizda orqaga qaytadi deb o'ylaganingizda, lekin hujjat orqaga qaytmaydi. Bu kamchilik. Hujjatni hozir yana qaytadan kiritib chiqishimiz kerak har bittasini.
Tizimni endi maqtamoqchi edim, lekin xato kamchilik bor ekan, ma'lumdir. Bu xatolar tuzatiladi degan umiddamiz. İmzolash tugmasini bosganimizdan keyin do'stlar, mana bu elektron raqamli imzoni kalitini terishimiz kerak. Xo'p, bu kalitni hozir teramiz do'stlar. Terdik va OK tugmasini bosamiz. Bizda va nihoyat hisob faktura tayyor ko'rishimiz mumkin. Kontrahent imzosi kutilmoqda. Hujjat imzolangan. Va bu ko'rinishi, qog'oz variantdagi ko'rinishi. Uni yuklab olishimiz mumkin. Keling shuni yuklab olamiz. Chunki tizimga hozircha banda unchalik ishonchim komil emas. Shuni hisobiga yuklab olganimiz yaxshiroq. Xo'p, siz bilan Bobur O'ziyev bo'ldi. Bizning Telegramdagi, Facebookdagi va YouTube'dagi kanallarimizga a'zo bo'ling do'stlar. Buxgalteriya dines o'zibi mana shu joyda chiqib turgan notersiz. Do'stlar, Telegram va Facebookda chiqib kelamiz. Adines buxgalteriya o'zibi kanalini YouTube'da tomosha qilinglar do'stlar. Va har hafta siz uchun videolar chiqariladi. Hamda pulli video darslarimizga obuna bo'linglar do'stlar. Siz bilan Bobur O'ziyev bo'ldi. Keyingi darslarimizni ko'rishguncha kanalimizga obuna bo'linglar.